Az balinsa da o'zlar ko'radi, ahvol og'ir, yotib balinsa. Ishchimizni urib o'tgan ekan, chiqarib o'zimni ham urdi qush. 15 yoshar o'g'lini jigarini urib, qo'ldan telefonni olib qo'ygan. Spetsnaz xodim orqamdan kelib, qo'limdan ushlab, oldimga o'tdidagining, keyin esa jigar qismimga urdi. Yo'q narsalarni menga bo'yinimga qo'yib, 194-chi modda bilan siz ayblanasiz. O'sha tergovchi ko'rib o'tiribdi o'rganini. Ahval og'ir buni orqalari kecha mana kallasi mashina shirib ketgan. Davlatga borsam bo'lsa ham foydamiz tegsin deymiz. 1 million dollar eksport qilamiz 1 yilga tuman uchun. Korxonamizda maqsad sindirish bo'lyapti. O'zi asl shaxsiy adovat uchun kelyapti ichki ishlar. Shaxsiy adovat bor bizda. Mana ayta bemor so'zidan 2 soatlar oldin deyapti. Milliy gvardiya xodimlari urib jarohat yetkazgan. Narpay tumanidagi Karim qurilish savdo xususiy korxonasi rahbari Otabek Arteqov joriy yilning 6-iyul kuni ohak va mel tayyorlash sexiga niqobli xodimlar kirib borgani, ishchilarini urgani to'g'risida murojaat qildi. Holatni o'rganish maqsadida kun o'z muxbirlari Narpay tumanida bo'lishdi. Otabek Arteqovning aytishicha, unga tegishli bo'lgan sexga o'rincha tabiiy gaz tortib kirilgan degan vaj bilan o'sha kuni tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari va niqobli kishilar sexga bostirib kirgan. 6-iyul kuni nima bo'lgandi? Bizga bitta tadbirkorda ariza chiqib qolyapti hozir. Meni gazimdan deyapti, Karim qurilish o'g'irlayapti deyapti. Bular spetsialni boryapti, UDG rahbariyatlariga boryapti, bular OBga uyushgan guruh deyapti, ruxsat olyaptida, omonimni olib kelyapti. Ular devordan oshib buzib kirgan-ku. Tekshirishlar ro'yxatga olish kitobi bilan kirib kelyaptiz. Keyin o'sha bular hech nima topilmagandan keyin endi kirgan, bron nima qilish kerak? Ishchilar urib qo'ygan, ishchilar qo'liga narushnik urib qo'ygan, kesib ketgan hamma joyini narushniklar. Urganda, keyin bo'ldi deyapsiz, doktorni chaqir deyapsiz. Doktor chaqirib, bular qo'rqibdi, ishchilar olib ketib qoladi. Orqalar Mamatolov olib ketdi. Dubinka bo'ldimi? Hozir balinsada o'zlari ko'radi, ahvoli og'ir, yotibdi balinsada. O'zi asl shaxsiy adovat uchun kelyapti ichki ishlar. Shaxsiy adovati bor bizda. Chunki bu narsa ko'tariladi-ku, ertaga dela chiqa, ularni rahbarlariga dela qo'zg'atilgan. Biz jabrlanib o'tganmiz. Zakaz bilan kelyapti, biz 1 million dollar eksport qilamiz 1 yilga, tuman uchun valyuta olib kiramiz-da. Bular mana shunaqa adovat bo'lib oxir mana buni urdida kecha bo'ldi. Bu kishini Karim Alishev o'g'li 15 yoshar o'g'lini jigarini urib qo'ldan telefonni olib qo'ygan. Telefon orqasiga jetida 500 dollar pul bo'lgan telefonlarni olib qo'ygan. Ular syomkalar o'tirib qildik degan ikkinchi pamyatida qolib ketgan bu narsa. Bularning maqsadi haqiqatan bizlar tadbirkorlarimizni degani tochka qo'yib, rahbarlarga bizlarni yomon ko'rsatish plan shu bo'lgan. Lekin hech nima chiqmadi. O'g'irlik narsa topilmadi. Bizlar qonuniy uchuvchimizni ko'rsatdik, haqiqatan qonuniyligimizni tasdig'ini topdi. Hammasi yelkasini qisib qoldi, keyin uje urib bo'lgan, endi nima qilish kerak? Buni yashirish kerak. Oboryapti, ustiga o'tkazib. Militsiya xodimlari, spetsnaz, nachalnik militsiya, uvalovniklar hammasi seximga kirib, endi maskadagi odamlar, bizlar maskadagi odamlar keladigan tadbirkor emasmiz-da, anaqa qilib. Orup yoki bir nima qilib ketay degan. Davlatga bursin bo'lsa ham foydamiz tegsin deymiz. Hozir bular kelyapti-da, ishchilarimni o'rgan ekan, nima uchun kelib urdinglar, unaqa-bunaqa desam, o'g'lim bilan bordim-da, shu 15 yashar o'g'lim. Shu bilan borsam, qo'lda syomka qilma deyapti-da. Kim boyaga spetsnazaylar kelyapti, o'g'limni urib tashlab, telefonni olib qo'yapti-da. Telefonni shu yerda Ugalonik Sherzod degan bolaga berib yuboryapti. 2 soat, 3 soat shu yerda turdik, gapxona qildik. Nachalnik militsiya aytdi, men shu yerda turibman, unaqa bunaqa deb. Kam ta'minlangan oilalar ishlaydi menda. O'shalar masalan ro'zg'ori bo't. O'shanday oilalarni ishlatib, ish bilan ta'minlab o'tiribman-da. Hozir bular kelyapti-da, zo'ravonlik qilib 15 yashar bolamni o'rayapti. O'sha bola 2 metr bola o'rayapti. O'sha tergovchi ko'rib o'tiribdi o'rganini. O'rgan yo'q seni bolang deb. 15 yashar bolani urib tayladinglar deb. Mana qanaqasizlar odamsizlar debman. Bu yerda adovat ketyapti-da. Korxonamizni maqsad sindirish bo'lyapti. Alisher Karimovning o'g'li Shahriyor Egamov ham telefonni tortib olingani haqida gapirdi. Dadam bilan texga borganimizda dadam menga telefoningdan videoga ol dedi. Keyin men videoga olishni boshladim. Spetsnaz xodim orqamdan kelib qo'limdan ushlab oldimga o'tdidagining, keyin esa jigar qismimga urdi. O'shandan keyin telefonni tortib oldi.
Dar haqiqat, bizga taqdim etilgan videolarda sexga niqobda kirib kelayotgan xodimlar ham aks etgan. Shuningdek, ichki ishlar bo'limi vakili deb aytilayotgan xodim ishchilarning qo'lidan telefonni olib, apparat xotirasidan videolarni o'chirayotgani ham tasvirga tushib qolgan. Kaltaklandi deyilgan sex ishchisining ahvoli bilan tanishish maqsadida tuman tibbiyot birlashmasida bo'ldik. Shifokorlar taqdim etgan qayd daftarlarida haqiqatan ham 6-iyul kuni O'lmas Bozorov shifoxonaga yotqizilgani tasdiqlandi. Davolash ishlari bo'yicha bosh vrach o'rinbosari hozirgi vaqtda uning ahvoli yaxshi, kuzatuv ostida ekanini bildirdi. Kecha mana kelyapti. Bozorov O'lmas 93-yil. Diagnozi ko'krak qafas orqa sohasi yumshoq tumor latishi ambulatorni bo'lgan. Yotmagan balnisaga. Yotish kerak emas. Travmatolog ko'ryapti. Mana aytadi, bemor so'zidan 2 soatlar oldin deyapti. Milliy gvardiya xodimlar urib jarohat yetkazgan. Keyincha bular buzib kirgan ekan eshiklarni, akalar nima bo'layapti berdi deb syomka qilsam bir ishchimizni urib o'tgan ekan, syomka qildim, telefonimni qayirib chiqarib o'zimni ham urdi qush. Nima bo'ldi, nima masalada, nima uchun bu yerda yotibsiz degan masala umuman chiqish tashkil bitta doktorlar ish xabar o'tirdi qo'ygan tashkilda hech qaysi xabar olgan yo'q. Shundan so'ng vaziyatni ikkinchi tomondan ham eshitish maqsadida tuman ichki ishlar bo'limida bo'ldik. Narpay tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Ulug'bek Halimov og'zaki tarzda vaziyatni tushuntirdi. Uning aytishicha tumanda faoliyat ko'rsatayotgan boshqa korxona, Maroqan Tsvan Service mas'uliyati cheklangan jamiyati mas'ullari o'zlariga tortib borilgan tabiiy gaz quvuridan o'g'rincha foydalanilayotgani yuzasidan shikoyat qilgan. Shunga asosan voqea joyiga ichki ishlar bo'limi xodimlari yetib borishgan. Ulug'bek Halimov ichki ishlar xodimlari hech kimga qo'l ko'tarmagani haqida gapirdi. Shundan so'ng Maroqan Tsvan Service mas'uliyati cheklangan jamiyati hamda Karim qurilish savdo xususiy korxonasi vakillari ishtirokida voqea joyiga bordik. U yerda haqiqatan ham Maroqan Tsvan Service mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tortib ketilgan gaz quvurning 3-ta joyidan kichik quvurlar orqali gaz o'g'irlangan. Karim qurilish savdo xususiy korxonasi rahbari ichki ishlar bo'limi taftish qilgan kuni tabiiy gazdan o'g'rincha foydalanganini isbotlovchi biror dalil ko'rsatmagan, bayonnoma ham tuzmaganini aytmoqda. Ilhom aka, Otabek aka bilan alohida bir shaxsiy ziddiyatingiz, bir-biringizga xusumatingiz yo'q-a? Yo'q, yo'q. Normal, atlashimiz normal. Bizlar aytdikki, shu mana toshga topilgan toshkani svarkalab tashadik videosi bor, taqdim qilaman sizlarga. Undan keyin yopganingizdan keyin bir kundan keyin yana ochilgan shu ikkita toshka nargi tomonda, bu tomonda. Ko'chaning nargi tomonda, bu tomonda ham yangi toshkalar ochilgan. Karim qurilish savdo xususiy korxonasi huquqshunosi Abdurahmon Ergashev 2017-yilda Narpay tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan Otabek Arteqov nohaq qiynoqqa solingani va 3 yil davomida tegishli idoralarga qilingan murojaatlar haqida gapirib berdi. Ularni 2020-yilning 6-iyul kuni, ya'ni kecha bo'lgan holatda asli kelib chiqishi bu Narpay tumani huquqni muhofaza qiluvchi organlari, jumladan Narpay tuman IIB hamda Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan tadbirkorlar, ya'ni Karim qurilish firmasini ta'sischilaridan biri bo'lgan Ortiqov Otabek va Rajabovichlar o'rtasidagi ilgaritdan bo'lgan eski adovat deb hisoblayman bu kelib chiqishi. 2017-yilning 26-noyabr kuni yakshanba kunida Narpay tumanidagi paxta xlop punktidan, ya'ni paxta qabul qilish punktidan paxta o'g'irlik holati bo'yicha ma'lumotlar bo'lgan ichki ishlarda. Shu holat bo'yicha boshqa bir shaxs gumonlanuvchi sifatida gumon qilingan IIB xodimlari tomonidan. Shunda o'sha gumon qilingan shaxs mening himoyam ostidagi Ortiqov Otabekni mashinasiga yo'lda qo'l ko'tarib mingan bo'ladi. Paxta zavodda oldi tushmoqchi bo'ladi. Shunda mindirgan paytda ular uni kuzatib yurgan bo'lar, menga mindirgani holati bo'yicha ularni mana bu nalogoyda oldidagi perekroskada, ya'ni chorrahada ushlashadi, bosib operativ xodimlar gumonlanuvchi bilan birgalikda olib ketishib, tuman IIBga olib kelib, keyin uni ham bu kishini ham urib tan jarohati yetkazishadi va holatlar bo'yicha kun uzog'i ushlab turib ko'pgina ta'sir choralar qo'llashadi. Qiynoq 2017-yilda. Yana ko'tardik, ko'targandan keyin Narpay tuman prokuraturasi 83-moddasi jinoyat tarkibi yo'q deb yopishdi. Qaror chiqarishdi. Undan keyin biz norozi bo'lib respublika bosh prokuraturasi va viloyat Samarqand viloyat prokuraturalariga murojaat qildik. Keyin Samarqand viloyat prokuraturasi ham ko'rib chiqib to'g'ri qaror qabul qilingan deb. Keyin shu bilan biz yana to'xtatmasdan asoslarimiz barchasini ko'rsatib murojaat qildik. Shundan keyin Samarqand viloyat prokuraturasi jinoyat ishi qo'zg'atildi va tumanga
Paxtachi tumaniga berdik. Prokuraturasi tergovchilari tomonidan yana olib borgan tergov harakatlari qoniqtirmagani uchun biz keyin bir necha yuqori instansiyaga murojaat qilganimizdan keyin respublika prokuraturasi bu materialni chaqirib olib o'rganib Navoiy viloyatiga berib, hozirgi paytda tergov harakatlari olib borilmoqda. Koronavirus pandemiyasi munosabati yana to'xtab qolgan edi. Mana yana tergov harakatlari yaqinda boshlandi. Shu boshlanishidan keyin mana shu voqealar kelib chiqyapti. Shuningdek, 6-iyul kuni holatni tasvirga olishga uringan Jo'rabek To'raqulov ham voqea joyidan ichki ishlar bo'limiga olib ketilgani va u yerda o'zi aytmagan gaplar yozilgan qog'ozga imzo qo'yishini talab qilishganini ma'lum qildi. Sexga kirdik, bular syomka qilyapti ekan. Hali Jo'rabek bordimdan, men aytdim, "Ber" dedim, "Bular syomka qilyapti-ku, men ham syomka qilay" dedim. Shu arada 3 sekund o'tyapti, o'tmayapti. O'sha maskadagi odamlar meni olib chiqib ketyapti. Orada bir yana 2 soat, 3 soat o'tdi-dagi qorong'i tushganda bizni ichkariga kirgizdi. Ko'rsatma olayotgan vaqtida o'zlari yozyapti-dagi yo'q narsalarni menga bo'ynimga qo'yib, 194-modda bilan siz ayblanasiz. Siz mojaro qilgansiz deb bo'ynimga qo'yapti bular. Siz dedi ichki ishlar xodimiga bo'ysunmayapsiz dedi-dagi protokol tuzamiz dedi. Meni soat 1:00 sud majlisidan chiqarib oldi. Kechasi. Kechasi. Sud kechasi bo'ldimi? Kechqurun soat 11:00 Jo'rabek To'raqulov ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 194-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topilib, bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobari miqdorda jarimaga tortilgan. Ya'ni ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini bajarmagan. Sex qorovuli Alisher Xo'jayev esa 3 sutkaga qamoqqa olingan. Narpaylik tadbirkorlar gapirib bergan holat va o'rganishlarimizdan so'ng Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmatiga bir qator savollar bilan murojaat qildik. Maroqan Sifat Servis mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan berilgan arizaga asosan tergovga qadar tekshiruv harakatlarini o'tkazish vaqtida, ya'ni 6-iyul kuni jamoat tartibini saqlash maqsadida tegishli xizmat xodimlari jalb qilingan, deydi viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati. Hodisa joyi ko'zdan kechirilganda gaz quvuri, Best Product va Karim qurilish savdo xususiy korxonalariga noqonuniy ulanganligini tasdiqlovchi ashyoviy dalillar tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Tezkor tergov guruhi xodimlari tomonidan korxona ishchisining telefonlarini titkilaganlik holati kuzatilmagan. Korxona ishchilarining shunday vajni ko'rsatib nazorat qiluvchi idoralarga yo'llagan murojaatlari yuzasidan prokuratura tergovga qadar tekshiruv harakatlarini olib bormoqda. 6-iyul kuni hodisa joyini ko'zdan kechirish vaqtida Best Product va Karim qurilish savdo xususiy korxonalari ishchilari jamoat tartibini buzib, hokimiyat vakilini qonuniy talablarini bajarmaganlik holati yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilgan. Harakatlarida ma'muriy huquqbuzarlik alomatlari aniqlangan fuqarolar O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan Narpay tuman ma'muriy sudiga yuborilgan. Bundan tashqari Karim qurilish savdo xususiy korxonasi bilan Narpay tuman ichki ishlar bo'limining sobiq boshlig'i Tojiddin Eshnazarov o'rtasida ziddiyatlar bo'lmagan. Ushbu tadbirga uning hech qanday aloqasi yo'q. Uning ustidan jinoyat ishi ham ochilmagan va viloyat ichki ishlar boshqarmasida xizmat faoliyatini davom ettirmoqda, deya holatga izoh beradi Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati 6-iyul kungi holat, ya'ni xodimlarning sexga kirib borgani va qonun doirasida ish ko'rilgani, Karim qurilish savdo xususiy korxonasining o'g'rincha gazga ulanib olganini tasdiqlovchi videolar mavjudligi va hozircha bizga buni taqdim eta olmasligini bildirdi. Tadbirkor Otabek Artiqov esa bu voqealarning yuz berishini Narpay tuman ichki ishlar bo'limi bilan 2017-yildan buyon davom etib kelayotgan kelishmovchilikka bog'ladi. Nima bo'lgan taqdirda ham kaltaklanganlar va haqiqatda tabiiy gazga o'g'rincha ulanib olganlar bor. Karim qurilish savdo xususiy korxonasi ishchilariga kimdir kuch ishlatgan yoki aksincha korxona tabiiy gazga o'g'rincha ulangan bo'lsa, bu holatlar sir bo'lib qolmasligi kerak. Qonun hamma uchun barobar bo'lishi lozim. Kun.uz mavzuga yana qaytadi.